Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana men sizlarga bugun oltitalik kreslo, stol, stulni ko'rsatib o'taman. Bular hozirgi kunda chust varzga ketyapti. Ko'rib o'tishingiz mumkin, machalkalar originaldan, zo'ridan qo'yilgan. Narxlari to'rttaligi 600 ming so'm, oltitaligi 820 ming so'm, sakkiztaligi 1 150 000 so'm chiqadi. Xohlagan rangingizdan bor bizda, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bular turbalarni 18,5 turba. Narxlari juda bizda hamyonbop, arzonidan, sexda o'zi birinchi qo'l. Laminatlari bular 8 kishilik. 8 kishilik o'tganda narxi 1 150 000 so'm, yana kelishadigan ozgina joyi bor. Telefon nomerimiz 94 889 80 73 ga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Juda mustahkam. Partalari 1.35 ga 90 bo'ladi. Xohlagan ranglaringiz ham bor. Laminatlarni ham turli xildan olishingiz mumkin. Machalkalar originaldan qo'yilgan, telelari yangisidan, displari zo'ridan, yaxshisidan qo'yilgan. Mana jigarrang varianti, shuni turbalari 0.9 turba bo'ladi, 0.8,5 deyiladi. Yo'llari kromka qilingan laminatlarni bu ham 90 ga 1.35 bo'ladi. Displari yaxshisidan qo'yilgan, machalkalari zo'ridan qo'yilgan. Jigarrang цвет da bu ham shunaqa chust varziga bir akamizga kafega ekan. Xudo xohlasa, bugun ularni berib egalariga topshiramiz. Kimga xizmatlar kerak bo'lsa, telefon nomerimiz 94 889 83 73 ga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bizda xontaxtalar ham bor. Xontaxtalar narxi mana polni stol, stullar taxlangan holati bular. Bu yerda, xudo xohlasa, 30 komplekt, oltitalik, to'rttalik, sakkiztalik aralash. Akamiz kafe, restoranlarga olyapti, oldilar. Akamizga yaxshi pullarga xizmat qilsin. Ha, 2026-yil niyat qilganlar bitta laykni bosib, obuna tugmasini bosib qo'yishni unutmaymiz, aziz do'stlar. Va bu aytib o'tganimdek, xontaxtalarimiz ham bor. Xontaxtalarimiz temir oyog'i 90 ga 180 ligi 330 ming so'm, do'lin oyog'i 300 ming so'm, laminat oyog'i 280 ming so'm chiqadi. Belinchalarimiz, turli xil belinchalarimiz ham bor. Keyingi videolarimizda belinchalarni ham ko'rib o'tamiz. Bemalol farzandingiz uchun olib berishingiz mumkin. Belinchalarimiz 280 mingdan 450 minggacha belinchalar olishingiz mumkin. Mana stol, stullarimizni terib, man sizlarga, yurtdoshlarimizga erinmaymiz degan umidda video qilyapmiz. Videolarimiz yoqib turgan bo'lsa, bitta laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz, jigarlar. Stol stullarimizni oltin joyi, xudo xohlasa, sizlarga ishlashdan mamnunmiz. Xudo xohlasa, stol stullarimiz hech qachon sizlarni, bizni uyaltirib qo'ymaydi. Sizlarga yaxshi kunlarga xizmat qiladi. 5 yil, 6 yil, 10 yilgacha yaxshi ishlab beradi. Machalka dermantellari zo'ridan qo'yilgan. Чисто originaldan qo'yamiz biz. Ha, kim olsa, shunaqa qilib стрейч paketlab, oq listlar o'rab, chiroyli qilib sovg'a salomga ham olishingiz mumkin. Mana oltitaligi aytib o'tganimdek 820 ming so'm, yana ozgina kelishiladigan joyi bor. Zo'r stol, stullar, xudo xohlasa, uyaltirib qo'ymaydi. Sovg'a salomga ham zo'r. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga layk va подписка tugmasini bosib qo'yishni unutmaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tiborlaring uchun rahmat. Obuna bo'lib qo'yganlarga Alloh rozi bo'lsin. Keyingi yil, xudo xohlasa, 2026-yil sizlarga ham nasib qilsin. Kim oladigan bo'lsa, o'zim, xudo xohlasa, o'zim olib borib yetkazib, uyingizga topshiraman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga bitta layk bosib qo'yishni unutmaymiz.